balog'atga yetgan qiz hayz ko'ra boshlaganda o'n besh kun qon kelgan keyin o'n besh kun pok bo'lgan keyingi oy ham xuddi shunday davom etganmi ha shu zaylda davom etyapti tushunarli avvalo aytish kerakki bu kabi holatlar nihoyatda kamdan kam uchraydi e, mazhabimizda bu masalaning yechimi oson dastlabki o'n kunda kelgan qon kan hayz qoni hisoblanadi keyingi qon kelgan besh kun davomida bu ayol pok hisoblanadi namoz ro'za va er xotin munosabatlari unga halol bo'ladi bu muddatda kelgan qon istihoza qoni bo'ladi istihozoli ayollar hukmini oladi boshida kelgan o'n kun hayz hisoblanadi o'ninchi kunning oxirida g'usl qilib namozlarni boshlaydi ilgari besh kun istehoza qoni kelgan kunlarda buni hayz deb o'ylab namozini o'qimagan bo'lsa qazosini o'qiydimi bu borada yengillik yuzasidan boshqa mazhabga amal qilish mumkin shofiy mazhabining mashhur ulamolari ayol kishining hayz muddati eng ko'pi o'n besh kun davom etadi deyishgan boshqa mazhabda hayz o'n besh kun davom etishiga binoan ayol kishiga bu kunlarda namoz ro'za va er xotin munosabatlari ham halol bo'lmaydi boshqa mazhabda bu hukm borligi uchun o'sha kunlarda namozini o'qimagan ayolga qazosini o'qib berishni buyurmaymiz lekin bugundan boshlab o'n kun hayz besh kun istihoza qolgan o'n besh kun esa poklik kunlari deb qoida qilib olsin deymiz hayzni o'n kundan oshiq keladi demaymiz